Rahmat qadri baland qadrdonlar, hisobidagi do'stlarimiz, kommunal bir uyidamiz, Xaticha onamizning tavallud ayyomlari, shukrona kunlari ila musofirdagi farzandlarini oldin tabriklab Davramizda taklif qilamiz. Tabriklaymiz, uzoq umr, baxt saodat tilaymiz. Menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam mo'ltirab yonimda yotgan. Bu mening onam, bu mening onam, har bir istagimning chorasini topgan. Menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda mo'ltirab yotgan. Bu mening onam, bu mening onam, qushdan sir topmagan. Tabriklaymiz, onajonimizni uzoq umr, baxt saodat tilaymiz. Jonimga madorim, yalqiz hilolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Menga degani men yomon bo'lsam, keyin qanday yashar boshimni egsam. Shamchiroqlarni ushlab qo'yamiz, tabriklaymiz. Boshqadan bu mening onam, bu mening onam. Onajonimiz shamchiroqlarni ushlab qo'yamiz, tabriklaymiz. Qushdan sir tinmagan bedorim, bu shod jonimga madorim, yildiz hilolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Tabriklaymiz, uzoq umr tilaymiz. Sovg'alar taqdim qilamiz va onajonimizga. Chiroyli gullarni olib, xoliga berayin, ketsin quvonib. Axir yashayapti menga ishonib. Assalomu alaykum, fayzli kechamizga, fayzli xonadonimizga qadam ranjida qilmish hurmatli mehmonlar, mehri daryo onajonlarimiz, xonimlar va janoblar, hammalaringiz xush kelibsiz. Bugun fayzli xonadonimizga, fayzli kechamizga qadam ranjida qilishimizni asosiy sababchisi Xodicha onamizni tavallud ayyomlari, shukrona kunlari ila muborakbod qilib keldik. Allohim uzoq umr tilaymiz, baxt saodat tilaymiz. Dunyo turguncha turing, farzandlaringiz, nabiralaringiz baxtiga doim sog' salomat yuring. Onajon, mana syurprizni kutganmidingiz? Ha, topdingiz. Sizni dunyolarga alishmaydigan, jonidan ortiq yaxshi ko'radigan musofirdagi farzandlaringiz nomidan tabriklab keldik. Onajonimizni juda yaxshi ko'ramiz. Vaqtimizga sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Dunyo turguncha tursin, bizlarni 9 oy 9 kun qornida ko'tardilar, dunyoga keltirdilar, o'zlari yemay yedirdilar, kiymay kiydirdilar, hech kimdan kam qilmasdan bekami ko'z kamola yetkazdingiz onajonim, boringizga shukur degan gaplarni bildirdi. Farzandlaringiz nomidan chiroyli she'riy satrlarni o'qib eshittiramiz, ijozat bersangiz. Mehr qo'yib yolg'on dunyoga qachongacha davron suramiz? Sajda qilib Qodir Allohga ona yuring hajga boramiz. Zimmangizda ro'zg'or tashvishi, shu tashvishni baham ko'ramiz, tugamaydi bu dunyo ishi. Onajon yuring hajga boramiz. Gar kabani qilmasak tavof, mashhar kuni yuzi qoramiz. Bu dunyoda eng katta savob, onajon yuring hajga boramiz. Asrab sizni jondan ziyoda, to hajgacha boshimizga ko'tarib olib boraylik piyoda. Armonim shu meni dunyoda, onajon yuring hajga boramiz degan niyatlarni bildirdi. Allohim hoji ona bo'lganingizda, 120 yoshga kirganlaringizda, bundanda keng davralarda qarshi olmoqlikni, diydor ko'rishmaklikni Allohning o'zi barchamizga nasib ro'zi qilsin. Chiroyli guldiroz qarsiylarni olqishlab tabriklab qo'yamiz onajonimizni. Chiroyli niyat bildiramiz onajon, marhamat. Qani kim bo'lsa, yonda o'tirasiz. Bolalarim hurmat etgan mingdan ming rahmat shu bolalarga. Baxtıma sog' salomat bo'lib yursinlar. Mana shu qardosh tug'alarim, singillarim, og'aylar hammalarini rahmatini aytib, Hürmet etip kelganlar uchun shu neni tashkil etgan shu bolam chiqar, shu kelin bilan bolam chiqar, rahmat ularga da, mana ularga da baxtıma hemişe sog' salomat bo'lib yurgay hamma singillarim, hammalari, o'g'larim, qizlarim, hammalarini rahmat. Ay opajon, men ham mana bugun tug'ilgan kunimiz ekan, tabriklayman. Xudoyim hammamizning oldimizda bosh bo'lib, sog' salomat yuravergaysiz. 100 yoshlarga chiqib yurganda ana shunday jiynalishib sizni tabriklab kelib o'tirg'aymiz. Hamisha shu xonadonga yaxshi kunlarda kelgaymiz. Baxtimizga sog' salomat yurgaysiz, bosh bo'lib, sog' bo'ling. Hatice opa tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Xudoyim birday shunday yosh bo'lib yurgaysiz. Men sizni qizingizdan kichkinaman, men qartaydim, siz qartaymadingiz. Birday qartaydim, qartamay yurgaysiz shunday. Uzoq umr ko'ring, shu oqliq chovliqlaringizni birday siyosatida bo'lib yuravergaysiz, Xudoyim. Nargizaxon qizimiz Sevinchoy nabirangiz nomidan tabriklab keldik. Onajonlarimizdan bir-bir niyatlar eshitamiz. Tillari duo onalar, yuzlari ziyo onalar, hammadan a'lo onajonlarimiz, mehri daryo duogo'ylarimiz, jannatgo'ylarimiz doimo boshimizda sog'-omon bo'linglar. Niyat bildiramiz. Baxt quyoshi porlar olamda, gulga to'lar bog'im bahorda. Mana shunday jo'shqin ayyomda bugun to'ldi opamiz 74 yoshga. Uzoq umr ko'ring. 100 yoshga chiqib yugurib yurgaysiz, Xudoyim. 60dan oshibsiz, 70ga yetib, 70dan 70ga yetib, 80dan sakrab, 90dan to'milab, 100ga yetib, 120 yoshlarni ko'rgaysiz, Xudoyim. Bolalaringizni baxtidan sog' omon yuring. Hammamizning baxtimiz bo'lsin. Ay opa, sizni chin dildan tabriklayman. Xudoyim 100 yoshlar, bundan ham ko'proq yoshlarga chiqib, aq chovliqlarni to'ylarini ko'rish nasib etgay hammamizga, sizga da uzoq umr. Tug'ilgan kun muborak, Hatice opa. Xudoyim 100 yoshlarga kirib, oqtiq chovliqlarning rohatlarini ko'rib yurish nasib etavergay. 100 yosh bo'lgan ham shu tabriklab kelib o'tirish bizga ham nasib etgay. Chetda yurgan bog'alarim sog' bo'lib, omon sog' kelgay. Hatice opa, mana bugun tug'ilgan kuningiz ekan, Xudoyim shu tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin. Hamma shunday ochilib yuring. Hech qartaymang. Bolalaringizni, maqtiqlaringizni, chovliqlaringizni baxtini hamma sog' yuring. Mening opam tabriklayman. Xudoyim uzoq yosh bergay. Elimizda sog' yurgay, Xudoyim. Aqtoq chovliq suyib yurgay. Xudoyim hojona bo'lish nasib etgay shu farzandlarimni. Sog' bo'ling. Tabriklayman. Endi bizim qizimni Opajonim, tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Hamisha oldimizda Xudoyim sog' salomat yurgaysiz. Shu opamlarning nomidan, akamlarning nomidan tabriklayman. Sog' salomat yuring. O'ynab. Yaxshi ko'raman sizni, opa. Opa, tabriklayman tug'ilgan kunlaringiz bilan. 100 yoshlarga chiqib, elimizda sog' salomat bo'lib yurgaysiz, Xudoyim. Yaxshi ko'ramiz hammamiz. Ana tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Umr yoshingiz uzoq bo'lsin. Har doim oldimizda sog' salomat yuring. Vaqtimizda sog' bo'ling. Rossiyada yurgan dadamni, opamni, ammamlarni, aqtiqlaringizni, doimlarni hammasini oldindan tabriklayman. Har doim sog' salomat yurgaysiz. Yana tabriklayman. 100 yoshlarga kirib, hojiyani bo'lib o'tirasiz. Ammo oxiratimizda sog' yuring. Tabriklayman. Baxtimizga sog' bo'ling. Opam bilan. Xudoyim 100 yoshlarga chiqqanim eshitib, yosh ko'rinib yuravering. Rahmat, niyat bildiramiz. Mahalla sevmisanmi? Yo'q. Xudoyim tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Umr yoshingiz uzoq bo'lsin. Hammamizni baxtlarimizda sog' salomat yuring. Xudoyim 100 yoshlarga kirib yuring, 100 yoshlarga kirganingizdan shunday turib kelib yurgaymiz. Xudoyim hammamiz Xudoyim sog' salomat yuring. Rahmat, salomat bo'ling. Yana bir bora tabriklaymiz. Uzoq umr, baxt, saodat tilaymiz. Dunyo to'yguncha turing, farzandlaringiz, nabiralaringiz baxtiga doim sog' salomat turing. Endi kayfiyatni ko'taramiz, barchani davramizga o'yinga taklif qilamiz. Xorazmcha qo'shiqlar bilan davom qilamiz. O'yinimiz marhamat. Dilber bo'lmas hozir, hammasinda nozi. Nozira ish rozi, ko'zing xumor kuylar, chertib dutor kuylar. Nozira ish rozi, ko'zing xumor kuylar, chertib dutor kuylar. Aha hey, aha hey, ah ah, aha hey, ko'zing xumor kuylar. Kuylar ko'ngil xumorim, ham san'atim bahorim. Kuylar ko'ngil xumorim, ham san'atim bahorim. Aytib ko'ngilda borim, gul yuz nigor kuylar, ko'zi xumor kuylar. Aytib ko'ngilda borim, gul yuz nigor kuylar, ko'zi xumor kuylar. Aha hey, aha hey, ah ah, aha hey, ko'zi xumor kuylar, chertib dutor kuylar. O'yinimiz. Yanida o'rtagan sizni ish, Kuylara solmas yigit qizni ish. Yonida o'rtagan sizni ish, Kuylara solmas yigit qizni ish. Hech oshiq sevgisiga o'xshamas, saodatli sadoqatli qizni ish. Hech oshiq sevgisiga o'xshamas, ey, saodatli sadoqatli qizni ish. O'ynab kulib muhabbatning o'tida, ikkimiz yonganimiz boshqacha. O'ynashib lablarimiz boladan, xumor xumor qonganimiz boshqacha. O'ynab kulib muhabbatning o'tida, ikkimiz yonganimiz boshqacha. O'ynashib lablarimiz boladan, xumor xumor qonganimiz boshqacha. Davom etamiz o'yinimiz. Izimdan sho'x-sho'x qo'shiqlar bilan davom qilamiz. O'yinimiz onajonlarimiz. Tabriklaymiz yana bir bora.